Hozir Cobalt avtomobilini hamma sirlarini ochib tashlaymiz. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta like bosib qo'ying. Nima uchun Cobalt GM Braziliya bo'linmasida ishlab chiqilgan? Videoda ko'rib turgan mana shu vibro demper, ya'ni vibratsiyani qaytaruvchi rezinka va etanolga moslangan motor Braziliyada ishlab chiqarilgan Cobalt bilan bizani ishlab chiqarilgan Cobaltimizda farqli o'laroq bu detallar olib tashlangan. 2011-yilda bu model ishlab chiqarilgan. Amerika bozori luxury mashinani qabul qilganligi uchun Cobalt sotuvi bo'lmagan va Braziliyani bozorida liniyasida sotuvni boshlangan. Tasavvur qilinglar, bizdagi Cobaltda benzin yoki gazga moslashgan bo'lsa, Braziliyani qonunchiligiga ko'ra, iqtisodiyoti, resurslari ko'ra shakar qamishdan olingan etanol yonilg'i sifatida foydalanishgan. U yerdagi Cobaltni flex fuel tizimi bilan jihozlangan. Ya'ni bakka bir vaqtda o'zida benzin, etanol, spirt, любой narsani quyib yuborsangiz bo'ladi, bormi? U yoqdagi Cobaltlarning yoqilg'i tizimi butunlay boshqacha bo'lgan. Форсунка, yoqilg'i nasoslari spirt, korroziya xususiyatlariga chidamli va maxsus qoplamalarga ega. Bizda Cobaltlar esa bunday moslashuvga chidamli emas. Masalan, Braziliyadagi dastlabki modellar balkadagi vibratsiya va kichkina chastotani dovushni yo'qotadigan shu rezinka metal demperlar bo'lgan. O'zbekiston sharoitida tan narxini tushirish uchun aynan shu detal unaqa muhim bo'lmaganligi uchun olib tashlangan.